Assalomu alaykum, obunachilar. Ikkitaligimiz ikkalasi ham Toshkentga, beshtaligimiz o'zimizni Yorqo'rg'onga, ikkitaligimiz разборка li holatda Toshkentga. Bu birinchilardan bu telefon qilgan insonga. Xudo xohlasa, bundan tashqari козырёк, barel, darvoza, ограждение hammasini shu sanoat zonadan yasab chiqaryapmiz. Namangan 3 tumani. Bemalol заказ beraverasizlar. Assalomu alaykum, Adim Metal jamoasini kuzatib boruvchilar. 15 noyabr ikkitaligidan ikkita Toshkent ipodromga 2 millionga chiqarib beryapmiz. Доставка si o'zlaridan 300 mingga olib ketyapti Isuzu. Va xohlasa, ikkitalidan boshlab beshtaligacha buyurtma olaveramiz. Vodiyga доставка miz бесплатный, Toshkent voha bo'lsa, summasiga summa qo'shiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, doimo xizmatdamiz.